Cobalt so'raganlarga 2014, Vayana Cobalt so'raganlarga 2018 variantga bunisi. Nexek so'raganlarga radnoy kraska 1 tonch petnosi yo'q. Vayza bunisi ham radnoy kraskada. Nexek so'raganlarga bugun Nexekni juda zo'rlari kirgan. Videomiz yoqsa albatta like bosib, podpisa qilishni unutmanglar. Uchovi ham toza Nexekka, yurmagan Nexekka. Laset so'raganlarga Sarasedan variantga ham beramiz Lasetni. Cobalt so'raganlarga 060 udar nomerlari bilan birga sotamiz albatta. Talablarga binon Lasetta avtomobili 2012 toza Lasetta avtomobili. So'raganlarga boshidan 4000 dollar bersangiz variantga, Spark so'raganlarga boshidan 20 million bersangiz bu ham variantga. Lasetta so'raganlarga Sarasedan, Deconda. Nexa 1 so'raganlarga 1000 dollar bering, qolganini 7 oyga gaplashamiz. 25 million hisob ketamiz. Nexa 2 so'raganlarga Shorchidan Yeshanboniki ekan, gaplashamiz pulini. Nexa 2 so'raganlarga toza radnoy kraskada Nexa 2 avtomobili. Nexa 1 so'raganlarga variantga ham gaplashamiz. Nexek so'raganlarga uzundan, Spark so'raganlarga Sarasedan, Vayza Matiz so'raganlarga bu ham Sarasedan. Spark so'raganlarga udar Spark o'zi ham, Matiz 5 so'raganlarga Sarasedan, Deccondan. Volga so'raganlarga 2410 naqd uydan sotiladi. Matiz so'raganlarga Vayza Matiz 5 so'raganlarga, Damas so'raganlarga 2020 Lasetta Cobalt bo'lsa barter qilamiz. Mana akamiz. Damas so'raganlarga 2020 07 so'raganlarga Qumqo'rg'ondan 06 so'raganlarga, Vayza 011 so'raganlarga, 06 so'raganlarga pul arzon narxda. 011 so'raganlarga oltin soydan 13 million bo'lsa shu amakimiz sotib olar ekan. Dekon. Arskonda ichlariga olim aka Kamolga meni ko'rayotganmiz ko'ramiz deganida bizlar. Salom. Akamiz Rossiyadan 3 kun bo'lib kelganlariga, Rossiyadagi do'stlariga hammasiga salom yo'lladi. Qayerda ishlariga? Arskom ishlariga, firmadagilarga hammasiga salom yo'lladi. Qayerdan aka? Shorchidan ekan. Barchaga yangilik salom, sizlar Surxon media hamda Surxon TV kanali. Bugun sana 23 dekabr 2020 yil Surxondaryo viloyati Deno moshin bozoridan chorshanba kuni moshin bozoridan moshinlar narxlarini tanishtirib o'tamiz. Videomiz yoqsa albatta like bosib, podpisa qilishni unutmanglar. Cobalt so'raganlarga, Lasetta so'raganlarga, Matiz so'raganlarga, Spark so'raganlarga va Damas so'raganlarga va Nexa 1 so'raganlarga va Jiguli 06, 011 so'raganlarga qo'ldan kelgancha video qilib taqdim etamiz. Videomiz yoqsa albatta like bosib, podpisa qilishni unutmanglar. Qanday videoni boshladik. Bugun moshina bozorida chorshanba kuni, o'tgan haftaga qaraganda sal ko'proq kiribdi. Ko'rishingiz mumkin. Qanday videoni boshladik. Cobalt so'raganlarga 2018 yil 4 euro, ya'ni 4-inchi pozitsiya Cobalt avtomobili. Xo'p, radnoy kraskada. O'zi zavodskiy shunaqa kraska. Xo'p, aka nechinchi 4-inchi pokolenya metan gaz qo'yilganmi? 4-inchi pokolenya metan gaz qo'yilgan konditsionerlar bor. Motor ochilmagan, nejikar pultlar bor. Kraska radnoy shunaqa rangda chiqqan. Xo'p, aka petnosi bormi yo'qmi? Yo'q, yo'q. 2018 yilmi necha? 2018, yana bir bor so'radim, uzr. 4 ta balon yangi. Biron joyda kraskasi yo'q, radnoy kraskada. Xo'p, probegi 172 000 km yurgan. Halol yurgan probegi deyapti ekamiz. Chixol qilinmagan, poli qilinmagan. 4-inchi pozitsiya avtomat korobka, ko'rishingiz mumkin. Faqat polida rezinka tashab qo'yibdi ekamiz. Kimgadir shunaqa rang Cobalt yo'qsa, gaplashasizlar. A'zolarimiz, videomiz yoqsa albatta like bosib, podpisa qilishni unutmanglar. Kuch birlikda gumurlatinglar like'ni. Surxon media obunachilari uchun talablarga binoan. Videomiz yoqsa faqat like. A negativ yozadigan obunachilarimiz bo'lsa, videomiz yoqmasa bemalol aka boshqa kanal ko'rishingiz mumkin. O'zimizni obunachilari uchun biz xizmatdamiz. Aka, bahosi nechta pul buni? 90. Metan nechtali? Metan 80 talik qo'yilgan 4-inchi pokoleniya 90 million so'm akamiz baho qo'yaptilar. Kelishtirib beramiz. Variantlari bormi yo'qmi aka? Bor. Variantlari bor. Albatta gaplashamiz. Telefon nomer 91lik 236 2020 shu nomerga bog'lanasizlar. Cobalt so'raganlarga 2014 yil 2-inchi pozitsiya Cobalt avtomobili, shu akamiz Cobalt sotayaptilar. Xo'p. Metan gaz 4-inchi pokoleniya qo'yilgan va akamiz propan ham qo'yilgan va benzinda ham. Konditsionerlari ham bor. 2-inchi pozitsiya. Aka, kraskasi qanday? Yo'q. Kraskasi yo'q deyapti akamiz. 2014. 166 000 yurgan, ha? Yurgani aniq 166 000 ekan. Qaytmagan ekan. Cobalt so'raganlarga. Aka, propan tabletka ham bor, ha? Ham metan ham. Bor, bor. Mana aka, propanni yerdan zapravka qilasizlar, metanni esa oldidan. Aka, nechta baho qilasiz buni endi? 80 million.
80 milyon so'm baho qo'yaptilar, kelishtiramiz deb. Telefon nomerini ayting. 97lik 536 66 08 nomerga bog'lanamiz. Aka, variant bormi yo'q? Bor, variant bor. Variant ham bor. Pachka mashinalar ham bor, yangi mashinalar. Pachka mashinalar ham bor. Qanaqa mashinalar bor? Cobalt bor faqat. Faqat Cobalt bor, ha? Cobalt yangi mashinalar kerilsa gaplashasizlar. Pachka mashinalar qatorda turibdi, o'qmada. Ha, bo'ldi aka. Nomeri 060 ekan. Gaplashsak nomer bilan ham sotamiz. Va yana Cobalt so'raganlarga 2014-yil nechinchi payt desak? 2014-yil 2-chi payt desak Cobalt avtomobili. Bor yo'g'i 120 000 km yurgan deb aytamiz. Xo'p, 2014 metanga sinovga qilingan, konditsionerlari bor. Motor ochilmagan. Mana bu yerdagi svet ham terdiribsiz, ha? Udarku. Xo'p, kraskasi qanday aka buni? Kraskasi o'ng kirlarda petnosi bor. Xo'p, balon ham yangi, charmxon yumshoq balonlardan qo'yilgan. Xo'p, mana salonchilari. İçi patologlarini ko'rsatib ketdim. U vash udarku patologlari. Mana aka. Patologiya qanchaga bo'ldi endi bahosi buni? 2,5 millionga patologni chiqolib bo'lgan ekan. Xo'p, mashinaga chiqol qilingan, poli qilinmagan rezinka tashab qo'yib ekanmiz. Probeg qancha ekan buni? 120. Hozir. Eshigini ochamiz, probeg ko'rinadi. 121 000 halol yurgan probegi. Xo'p, 2,5 millionga akamiz patologni chiqolini qilgan ekan. O'zi ham mash udar bo'lgan ekan. Ko'ryapsizmi o'zi? Aka, orqada metan nechtalik bunga? 80 tali metan gaz stovka qilingan. Aka, bahosi nechta pul buni? 80 million so'm baho qo'yilyapti, albatta kami bor, kelishtirib beramiz. Aka, variantlari ham bor albatta. Pul yetmasa. Ha, yetmasa. Puliz yetmasa 5-10 million so'm bir oy kutishi mumkin ekan. Telefon nomer? 91 236 20 20. Shu nomerlarga bog'lansizlar, albatta kelishtirib beradi. 80 million so'm baho qo'yilyapti. Aytgan narxda sotmaydi va kelishtirib beradi. Lacetti so'raganlarga Sarasadan Lacetti avtomobili 2011-yil 2-chi pozitsiya Lacetti avtomobili. Xo'p, Lacettidan ham juda ko'pchilik video qilish so'raydi. Bozor kuni ruxsat bergani yo'q. Mana bu chorshanba kuni Lacettilardan ham video qilib sizlarga taqdim etaman. Videomiz yoqsa har doimgidek like bosinglar. Xo'p, 1.8lik motor, konditsionerlari bor. Mana motorlar savodda ishlab turibdi. Yoqilg'isi propanda ekan. Akamiz Sarasadan yangi Delcora akkumulyator qo'yilgan. Xo'p, aka, kraska qanday buni? Kraskas orqa eshikda 20% bor. Balon 8 diskada. Xo'p, Sarasadan ekan akamiz. Xo'p, mana salonchilari. Hozir mikrofon pasaytiray. Xo'p, salonchilari chiqol qilingan, hali poli qilinmagan, poliga rezinka bor. Xo'p, probegi 154 000 km yurgan, pechkalari ishlab turibdi. Xo'p, mana kechlari. Orqa bagaj bosib o'raylik. Lacetti so'raganlarga, aka, Lacetti xadima yangi yil kelyapti a'zolarimiz. Yangi yil bilan barchani tabriklab qolaman. Hali yangi yilga bir hafta bor. Ungacha albatta video qilaman. 2020 ga. Xo'p, propanda ekan, zapaskalar bor. 2021 chiqib ketishigan bir hafta qoldi. Bir haftadan so'ng 2021 yil kiradi. Aka, nechta pul deyapsiz bu Lacettini? 75 million so'm aytilish bahosi. Qayerda kraskasi bor? Kraskasi eshik pastiga. Eshikni pastiga parokda yupqagina kraska bo'lgan mana shu tarafdan. Xo'p, variant ham bor ekan. Aytilish bahosi 70 deyapsizmi? 75. 75 million so'm baho qo'yilyapti. Albatta kam bor, kelishtirib beriladi. Variantga ham beramiz. Variantga. Telefon nomerini ayting. 97lik 808 3508. Shu nomerlarga bog'lanasizlar, variantga ham beramiz deb aytamiz. Nechinchi payt desa? Lacetti so'raganlarga 2010 da oxiri ekan. Nechinchi payt desa aka bu? 2. 2-chi payt desa ekan, 1.8likmi aka bu? 1.8lik. Xo'p, metan gaz stovka qilingan. Xo'p, motorlar zo'r. Yoqilg'isi metanda, motor daje ochilmagan. 2010 da oxiri dedingizmi? Kraska qanday aka bunga endi? Kraska kalinkada bor. Kraska kalinkada bor, xolos. Xo'p, Altair balonlar qo'yilgan. To'rtoq ham normal ekan. Xo'p, Lacetti so'raganlarga chiqol qilingan, poli qilinmagan, poli rezinka tashab qo'yib ekanmiz. Xo'p, probeg qancha ekan aka buni? 200 000. Probeg 200 000 km yurgan. Xo'p, bu tushyotmagan ekan. Mana orqa bagajlar, orqa salon qismlari. Hozir endi orqa bagajlarni ham ko'rsataman. Lacetti so'raganlarga aka, variantlari bor albatta. Variantlari bor, hozir variantlarini tushuntirib o'taman. Xo'p, mana orqada 100 tali metan gazlar stanovka qilingan. Zapaskasi yo'q ekan lekin.
Bor, bor uyga boraman. Uydan? Bor, bor hammasi. Uyda ekan. Aka, nech pul deyapsiz bu Lacetti'ni? 75 deyapman. 75? Ha. 75 millionsin baho qo'yilyapti, albatta kami bor. Nech pul sotamiz aka buni endi? 70 dan oshsa olib ketasizlar. Variantga qanday bo'ladi aka? Boshidan qancha? 4000. Boshidan 4000 dollar bo'lsa, variantga ham gaplashamiz. Oymoy, ha? Telefon nomerini ayting. 93 lik. 794 5236 5236 shu nomerga bog'lanasizlar, variantga ham gaplashamiz, boshidan 4000 dollar. Lacetti so'raganlarga 2012-yil 2-pozitsiya Lacetti avtomobili. Xo'p, motorlar zo'r, ochilmagan hali, konditsioner bor, metan gaz stanovka qilingan. Motor 1.8 lik. Aka, kraska qanday edi bu 2012? Lacetti'ning kraskasi yo'q. Petna emom aka. Petna emom. Balon yangi, sakadiskada. To'rtala balon ham yangi turibdi. Xo'p, 2012-yil. Chuqur qilingan, poli tashalgan, lekin nima qilinmagan, lelonni qilinmagan. Xo'p, radarlari ham bor albatta. Aka, probeg qancha? Probegi 88 ming yurgan. Halol yurgan probegi ekan. Lacetti so'raganlarga 88 ming kilometr yurgan Lacetti avtomobili 2012-yil 2-pozitsiya. Bor yo'q 88 ming kilometr yurgan. Biron joyda kraskasi yo'q. Lacetti deyapti akamiz. 195 ga 65 15 lik balonlar qo'yilgan. Aka, bahosi nechi pul endi bu Lacetti'ni? 88 million so'm baho qo'yilyapti. Savdo bo'lganmi yo'qmi aka hali bu? 88 million so'm aytilish bahosi, albatta kami bor, kelishtiramiz. Aka, nechi pul sotamiz endi oxirgi narx? 85 millionlar naqd kelsa sotamiz. Variant iloji yo'q, ha? Telefon nomer 550 93 97 lik 550 93 39. Shu nomerga bog'lanasizlar, 85 million so'm oxirgi naqd bo'lsa, naqdga sotish niyatida. Lacetti so'raganlarga Sarasadan Lacetti avtomobili Dekondan. Xo'p, yili necha aka buni? Nomer 82 aka, dokument shu yerdan bo'lamiz. Xo'p, generalni ham berar ekanmiz. 2006 mi aka buni yili? 2006 1.8 ekan. Lacetti so'raganlarga konditsioner turbalari bor, yoqilsa metanda, ha? Metanda ekan. Motor qanday aka buni? Moylar oqib tozroq. Motorlar qanday aka? Motorlar zo'r. Kraskasi qanday aka bu? Mashina yuvilmagan ekan, ha? Kraskasi toza deyapti, urilmagan mashina. Mashina yuvilmagani uchun anaqa yo'llar sachralgan, hozir o'zimizda nimada? Yo'llar ko'pchi rasvo bo'lgan. Navardlar hammasi qilingan, bir tomchi nima kraskasi yo'q. Aka, bu nechinchi pozitsiya bu avtomat korobka ekan? 4. Xo'p, 3mi 4mi? 4-chi pozitsiyali avtomat korobka, 3 ham bor-da avtomat korobka. 4-chi pozitsiya ekan, zavodski lyukli ekan anaki. Azonachamiz chiqol qilingan, polik qilinmagan. Probeg qanchadi buni? 1.5. Probeg 150 ming, ya'ni 1.5 kur yurgan ekan. Zavodski devida lyuk bor. Ya'ni tevasi ochiladi. Orqa salonlari ko'rishingiz mumkin. Sarasadan Lacetti avtomobili, Lacetti'lardan juda ko'pchilik so'rashadi. Xo'p. Mana aka, orqada 100 talik metan bor ekan. Optimal faralardan qo'yilgan stoplardan anaki, mana shularni o'zi ham 7-8 ming so'm atrofida turadi kamida. Aka, bahosi nechi pul endi bu Lacetti'ni? Bahosi. Bahosini 62 million so'm baho qo'yapti akamiz, albatta kam bor. Savdo bo'lganmi yo'qmi aka? Savdo 58 savdo bo'ldi. 57-58 million atrofida savdo bo'lganga, shundan oshsa sotish niyatida siz. Iloji borki naqd kamyo varianti ham bormi? Naqd kelsa sotamiz. Telefon nomerini ayting. 90lik 267 37 07 shu nomerga bog'lanasizlar. Nexek so'raganlarga Denovdan, akamiz yurchidan ekan, toza Nexek avtomobili. Xo'p, yili 2015 u, yili yangi-ku. 1.6 motor, konditsioner, ha? Super salon, super konditsioner, yoqilg'isi propan gaz stanovkaga qilingan va benzinda ham yuradi. Aka, motor qanday edi? Motor ideal sostenda ekan. Kraska qanday edi aka buni? Kraska bir tomchi ham yo'q. Kraskasi bir tomchi ham yo'q. O'zi ko'rinib turibdi-da mashin. Xo'p, altayer yumshoq balonlar qo'yilgan, 1.85 ga 70. Yangi balon. Xo'p, nechilik ekan? 13 likmi? 14 ekan. 14 lik balon ekan. Yangi balonlar. Xo'p, chiqol polilar qilinmagan, oynalari kinopkada. 42 ming yurganmi aka? Shunka qilingan, 42 ming yurgan. Polni shunka bo'lgan, 42 ming kilometr yurgan. Xo'p, mali burchaklari qo'yilgan, toza ekan o'zi ham. Pul kerakmi aka, sotyapsiz? Nima sotyapsiz? Kerak.
Pul kerak bo'lsa, jentr olasiz. Jentr olamiz. Yaqinda Nexa 4 ham chiqadi. Nexa 4lar jentrdan zo'r. Xo'p, Nexa so'raganlarga mana aka, akamizga pul kerak ekan, sotib boshqa mashinalarga ko'chayib ketdi akamiz. Xo'p, mana orqalarini ko'rishingiz mumkin. Idealni, propan tabletka zapaskasi uyda albatta. Aka, bahosi nech bilan endi toza ekan Nexa kiz? 75 million deyapsiz, kelishamiz. 2015 ha? 2015 ga 16 ekan 75 million so'm akamiz baho qo'yapti. Albatta kam bor kelishtirib beramiz. Biron joyda kraskasi yo'q ekan. Endi 75 million so'm qimmat deysiz mumkin. Albatta kelib ko'rib gaplashasizlar. Telefon nomerda ayting. Gaplashamiz. 97lik. 97lik. 227. 227. 1880. 1880 shu nomerga bog'lanasiz. Oxirgi narx necha sotamiz endi? Oxirgi narx shu o'ng tomondan kelsa chiroyli qilib gapirsa beraveraman. Kelishtirib berasiz? Kelishtirib beraman. Bo'ldi. Naqdga sotamiz, variant ham bormi? Variant bir oylarga bo'lsa variant. Variant puliz yetmasa bir oyga ko'targan ekanmiz. Anaki. Va yana Nexa so'raganlarga, bugun Nexa ekkani tozalardan chiqqan bozorga, chorshanba kuni. Xo'p, yili necha ekan buni? Rang radnoy, buni qarang. Radnoy Nexa. Ya'ni kraskasi radnoy demoqchi edim, uzr. 2014. U gibrid ekan, bez konditsioner, ha? Bez konditsioner. O, mana aka metallari. Aka motor qanday? Motorlar moyimaydi. Motorlar moyimaydi. Xadoylar hamma joyi zo'r. 185 ga 70 14 lik 4 ta yumshoq balonlardan qo'yilgan. Probel qancha aka? 150 ming. O'ynalar kinobga chiqib olib qilingan. 150 ming kilometr yurgan, halol yurgan probelga. Xo'p, Nexalar ikkovi ham juda toza ekan. Radnoy kraskada. Nima deysiz aka? Qimmat 5 umkalardan pol qilingan ekan. Koreyskisidan. Aka metan nechtali bu? Metan 80. Temirmi? Qip qizilligini. Mana shu umkalarni ko'rsatsam sizlarga, polni shunga qilingan. Aka bahosi nechi bilan endi bu Nexa'ni? 58 deyapmiz. 58 million akamiz baho qo'yapti, albatta kami bor. Xo'p, 2014 ha? 58 million baho qo'yapti. Endi gaplashasizlar. 55 bo'ladimi, 55 dan pastmi, 55 dan balandigami kelishtirib beradi. Naqd pulga bo'yam ha? Telefon nomerda ayting. Shu nomer 99lik. 99lik. 570. 570. 7717. 7717 shu nomerlarga bog'lanasizlar. Mana aka adamlarimiz Nexalarning zo'ri. Videomiz yoqsa albatta like bosib, podpis qilishni unutmanglar. Nexa so'raganlarga Denovdan. Aka yili necha buni? 2016. Xo'p, konditsioneri bor, gidralka. Xo'p, metan gazovka qilingan. Motorlar zo'r. Aka kraska qanday? Kraskasi yo'q, toza ekan. Xo'p, 13lik radnoy bo'lgan ekan, ha? 14 ha? Diskalar radnoy ko'rinyaptida. Yozuvga qaramadim, ha? Prosta ichlari, lekin rul gidralka nima bor? Konditsioner bor. Aka, probel qancha? Probelga 40 ming kilometr yurgan, hali chiqib olib qilinmagan. Rezinka polik tashab qo'yibdi akamiz. 40 ming kilometr yurgan Nexa avtomobili. Deyarli hech qancha yurmagan, ha? Xo'p, metan nechtali ekan, aka? 80 100 mi? Xo'p, 80 tali metan gazovka qilingan. Xo'p, orqa bagaj qismini ham ko'rsataman. Juda toza turibdi. Halida bagajdagi uchun yuk ham ortmagan. Aka, necha pulda bu bahosi? 70 million so'm baho qo'yapti akamiz. Albatta kam bor, kelishtirib beramiz. Aka, savdo qancha bo'ldi? Aka, savdo bo'ldimi yo'qmi? Yo'q, yo'q. 70 million so'm baho qo'yapsan. 70 dan pastiga bitta nasib hozirroq. Telefon nomer 99lik 570 77 17 shu nomerga bonuslar kelishtirib beradi. 70 dan pastiga gaplashamiz. Aka, varianti bormi yo'qmi? Yo'q. Varianti yo'q, naqd bo'lsa gaplashamiz. Nexa so'raganlarga. Xo'p, birinchi Nexa ekkani videoda olish boshladik. Xo'p, yili 2012 1.6 motor, bez konditsioner. Yoqib bo'lsa propanda. Aka, motor qanday? Motorlar zo'r, zver. Xo'p, kraska qanday aka bunga? Ancha vajda emasmi? Eshiklarda petna bor, ha? Xo'p, kraskasi eshiklarda petnosi bor. Balon ham normalni. Deno Ulyansdan ekamiz. Nexa so'raganlarga chiqib olib qilinmagan hali. Prosta ikki oynalari ham ko'rishingiz mumkin. Aka, probel qancha? 160. Probelga 160 ming kilometr yurgan Nexa avtomobili. Aka, hozir narxi bilan tanishtirib o'taman. Do'stlar, videomiz yoqsa albatta like bosib, podpis qilishni unutmanglar. Yeshiklarda petnosi bor ekan, qolgan joyi rabbi hamma joyi toza ekan. Zapaska bor. Zapaskan joyida propan tabletka qo'yilgan. Aka, bahosi nechi pul bu Nexa ekkani? Yana ko'rsatsizlarga.
Milyonlar hem tozda. Anka bahosi nechi pulmini? 58 million so'm akamiz baho qo'yapti. Aka savdo bo'lim yo'q hali. 58 million so'm baho qo'yilyapti. Albatta kam bor, kelishtirib beradi. Aka nechi pul endi? 50 dan pastki bitami yo'qmi? 50 dan balandiga mi yo'q? 50 dan balandiga. 50 dan balandiga bo'lsa shuni ekstekini gaplashasizlar. Aka varianti bormi yo'qmi? Varianti yo'q, naqd pulga ega. Telefon nomerda ayting. 97-535-10-79 shu nomerga bog'lanasizlar. Naqd pulga 50 milliondan balandiga bo'lsa gaplashamiz deyapti akamiz. Va yana next so'raganlarga. Xo'p, yili necha aka buni? 2011mi? 2011 gibrid ekan aka. Gibrid ekan, bez kondisioner, motor gibrid. Motor qanday aka? Xo'p, mana aka. Moypo yedimi, yemaydimi aka? Motor qilinganmi yo'qmi? Bu mana nasibiz terilgan ekan-a. Xo'p, 2011-yil Nexic avtomobili, motorlar qilingan, moy yemaydi. 4 ta balon yangi, 6 ayr qo'yilgan ekan. 185 ga 70 13 lik balon. Aka, kraska qanday bunga endi? Chaqqa chiqqan bor ekan. Chaqqa chiqqan. Yo'q desa ham. Kraskalar petnoda? Petnolari bor ekan, chaqqa chiqqan joylarga. Xo'p, aka, qayerdagi mashin? Prosta ekan-a. Sho'rchidan ekan ekan. Chiqol qilingan, poliklar qilinmagan hali. Polikka rezinka tashab qo'yibdi. Aka, probegi qancha buni? Probegi 200 mingdan o'tgan ekan. 2 kurikdan oshgan. Xo'p, Malibu'cha qo'yib qo'ytirganmiz ko'rga. Ko'rishingiz mumkin aka, ko'rsating. Malibu'cha shuni o'zi 150 ming turadi. Xo'p, sho'rchidan ekan. Mana shunaqa chaqachuqalari bor ekan-a? Dehqonmisiz aka, nimasiz endi? Yeshanboyning mashinasi ekan. Yeshanboyning mashinasi kerak bo'lsa, gaplashasizlar. 80 talik metan gaz stansiyaga qilingan. Xo'p, bagaj qismlari mana aka, ko'rishingiz mumkin. Bu taraflari ham toza. Ochib qo'yib takamiz, ko'rib olish uchun. Yeshanboydan ekan mashina. Aka, necha pul deyapti bu Yeshanboy mashinada? 50 million. 50 million so'm baho qo'yilyapti, albatta kam bor. Yeshanboy naqdga sotadimi yoki varianti ham bormi? Iloji boricha naqdga. Telefon nomerda ayting. 93lik 633 633 36 32 nomerga bog'lanasizlar. Aka, variantlari bormi yo'qmi? Variantga 1 oy kutamiz. Variantga 1 oy kutamiz. Necha pul desa endi oxirgi narx sotilishi? Oxirgi narx 50 milliondan. Ha, jichcha-picha nari berida. Bo'ldan aka, azonachamiz ma'qul kelsa gaplashasizlar. Va yana Nexic so'raganlarga. Voh, mehmon Nexic 90 ku bu. Udarlardan udari ku. Mana aka, 90 mi, Xorazmmi, qayerda bu? Dakimi sherdan bo'ladi. Bu 1.6 motor, bez kondisioner. Yoqilg'isi metanda. Aka, motor qanday edi endi? Motor Zaykon. Motor Zaykon, 91 ming yurgan. Bor yo'q 91 ming yurgan, ha? Xo'p, kraska qanday aka? Kraska. Bitta oldi kapotda kraskasi bor, boshqa joyida kraskasi yo'q deyapti. Detalni o'ziniki deyapti. To'rtala balon o'ziniki, 13 lik balonlar. Xo'p, mayfonni o'chiraylik. Xo'p, sanoyichilar, anaqa prosta ekan oynalari, chiqol qilinmagan, poliklar qilingan ekan. Aka, probeg 91 dedingiz, ha? 92 minglar bo'lgan ekan. Probeg 100 mingdan oshgan yo'q deyapti ekan. 91 92 ming kilometr halol yurgan probegi. Dokument sherdan bo'ladi. Xohlasangiz generalni, xohlasangiz nomingizga o'tkazib berar ekanmiz. Xo'p. Anaqa, metal 80 talik ekan, aka. 80 talik metallar songa qilingan. Zapaska joylari ham bor ekan, toza ekan, zapaskasi yangi ekan. Aka, bahosi nechi pul endi buni? 55 million so'm baho qo'yilyapti, ha? Radnoy kraska, bitta kapotda kraskasi bor, oldi kapotda 55 million so'm akamiz baho qo'yapti. Albatta kami bor. Aka, savdo nechi bo'ldi? Savdo hozir. Nechiga hali to'xtagansiz? Hozir 5 million. Akamiz hozir ketdi, 5 million bo'libdi ekan. 55 million so'm baho qo'yapti, kami bor. Nomerda ayting aka. 93 lik 55 ga bitadi. 2014 radnoy mashina. Aha. Xullas mana 60 70 emas, 55 oxirgi. To'g'ri. Telefon nomerda ayting. 517 93 lik 93 lik 517 18 88 88. Shu nomerga bog'lanasizlar, 55 millionga bitish niyati deyapti akamiz, ya'ni gaplashasizlar. Nexic so'raganlarga. Aka, qayerdansiz? Dena Ulyanovdan ekan. 2016 ekan, ha? 1.6 bez kondisioner. Yoqilg'isi metanda. Aka, motor qanday? Motor ochilmagan. Motorlar hali ochilmagan. Xo'p. Kraska qanday? Kraska orqasida ozgina bor. Orqa tarafda ozgina petnosi bor, xolos. Xo'p, balonlari ham o'rtacha. Denodan ekanmiz. Xo'p, chiqol polik qilinmagan, polikda rezinka tashab qo'yilgan. Prosta ekan oynalari. Xo'p, probeg qancha ekan buni? 170.
Probega 170 bin kilometr yurgan. Nexa so'raganlarga hozir narxi bilan tanishib o'tamiz. Odgilarsa bemalol bog'lanasizlar. Akamiz kelishtirib beradi. Orqa tarafda ozgina petnosi bor xolos dedi. Boshqa joyda detalda kraskasi yo'q. Xo'p, 100 ta limitdan gaz stanovka qilingan. Orqa bagajlari ham toza. Aka, bahosi nechta pul Nexa 2ni? Nechta pul yasi bahosi? 65 million so'm akamiz baho qo'yapti. Xo'p, nechta pul sotamiz endi? 60 dan pastga bitadimi yo'q? 15 dan pastga bitadi. Nomerni ayting. 90 nechilik? 97lik. 850lik. 95-75 nomerga bog'lanasizlar, 15 dan pastga bitadi, gaplashamiz. Aka, varianti bormi yo'qmi? Yo'q. Varianti yo'q, naqd pulsa gaplashamiz. Nexa so'raganlarga uzundan akamiz. Xo'p, 2012 1.6 motor, 5 konditsioner, Delcor yangi aklimator qo'yilgan, benzinda va propanda. Aka, motor qanday? Motor zo'r, o'zingizdan aka mashin. Kraska qanday aka unga? Kraskasi toza, bitta qayerda tirnaldi-da? Kraskasi toza ekan. Xo'p, balonlari ham normal ekan. Nexa so'raganlarga uzundan Nexa avtomobili, chol qilingan, poli qilinmagan. Probeg qancha katta? Qani bosingchi. 147 ming yurgan-a? 48. 148 ming yurgan, ko'rinyaptimi? 148 ming kilometr yurgan Nexa avtomobili. Bagaj ochib o'raylik, amak. Amak, savdo bo'lyaptimi yo'qmi? Propan ekan-a, 50 talik olmishmi? 60 talik propan qo'yilgan. U zapaska bormi? Bor. Zapaskalar bor ekan, yangi ekan. Nech pul deyapsan, amak, buni endi? 60 milyonsin baho qo'yaptilar, kami bor. Xo'p, necha savdo bo'ldi aka, hali savdo bo'lganmi yo'qmi uyda? 60 milyonsin baho qo'yaptilar, hali savdo bo'lgani yo'q, kelishtiramiz. Aka, nechini endi 50 dan balandiga da narsa. 55 dan ham baland bo'lsa sotishnadi degan. Kraskasi tozaligi uchun. Nomerni ayting. 99lik 094 1947 shu nomerga bog'lanasizlar. Aka, varianti bormi yo'qmi? Yo'q. Varianti yo'q, 55 dan balandi kelsa sotishnayapti deydi. Nexa bir so'raganlarga 1998 aka yili. 1998 son sikan 5 konditsioner, yoqilg'isi u metanda ekan, 200 ta metaningiz bor kamida. Xo'p. Aka, kraska qanday? Kraska bor, chastka. Kraskasi pitnolari bor ekan, mayda chuqda. 4 ta balon yangimi aka yoki 2 tasi yangimi? 2 ta oldi balon yangi ekan, orqa baloni kelishsa sizga aka o'zlari ham qo'yib oladi. Xo'p, chiqol qilinmagan, poli qilingan. Xo'p, siz kelishtirib bersangiz o'zlari yangi balon qo'yadi to'rtta. Xo'p, qancha yurgan aka bu? Chiqol bormi buni? Chiqol ham bor ekan managa. Mana. Aka, qancha yurgan probeg? Probeg 2.5 ko'rgan, 250 ming atrofida bo'lgan ekan. Xo'p, Nexa birdi. Holati yaxshi ekan. Aka, bu kraska sepilganmi, o'zini kraskasimi shu? Xo'p, metan qo'yilgan ekan. Nechtalik ekan bu metan? Menimcha 65 talik bilmayman-da. 80 talik? 90 talik Cobalt metani qo'yilgan. Aka, kraskasi o'zi radnoy bo'lganmi shu? Bunday bo'lmaganmi ustiga opshi? Yo'q, chasmi akajon. Chasi petnolari bor ekan, radnoy kraska deki. Bitta ikkita joyda petnosi bor. Nech pul yasin bahosi buni? 50 deyapti. 50 million baho qo'yapsiz. Nech pul sotamiz? Kelishamiz. Kelishamiz, ha? 45 dan pastga bitadimi yo'qmi? Qoladi. Telefon nomerini ayting. 99lik 103 94 72. 99lik 103 94 72. 72 shu nomerga bog'lanasizlar, kelishtirib beradi. Variant bormi yo'qmi? Variant ham gaplashamiz deyapti, mana akaga martli qildi akamiz. Qayerdan boshlasak bu? Denovdan ekan. Nexa bir so'raganlarga Qumqo'rg'ondan akamiz ketdi aka. Bugun moshin bozorga moshin sotaman deb ketdi akamiz. Mehmon, ya'ni Qumqo'rg'ondan ketdi Denovga. Xo'p, aka, yili nechchi buni endi? 1998-yil Nexa bir avtomobili, son sikan 5 konditsioner, yoqilg'isi metanda ekan. Motor yog' yemaydi. Motorlar moy yemaydi, temir metanda ekan. Aka, kuzupda ishlovi bor ekan, yoping kuzupni ko'rsatib o'tay. 4 ta baloni yaxshi ekan. Xo'p, kuzupni endi buni aka olib borib shpaklovka qilib bir kraska urish kerak ekan. Gidetda 3 million so'm ketadi kuzupga, to'g'risini aytish kerak. Xo'p, dekkonan ekan. Xo'p, aka, probeg qancha buni?
2 kurikdan aşağı yürüyen salon içi kursunayız. Salon içi de odam var. Hop, bana şimdi salonları. Hop. Aka, maşında hazır işler var. Bagajı var iken. Orkasını göstereyim. Temir metan 100 TL iken. O, bizim bileyim koşu veren mi burada? Gelişte farkı var. Aka, pulunu yapayım bunu. Maşında anca işi var iken. 30 milyon sim de yapsa. Aka, 25 kere veren mi yok mu? 5 milyon sim ketedir Rasotka var. Kelishamiz ha. Next bir so'raganlarga 25 ga ham gaplashamiz, yana kelishamiz. Motor yaxshi dedingiz. Motor xado bitta kuzubida ishi bor. Motor xado yaxshi, bitta aybi kuzubida ekan. Bolalar ham yaxshi ekan. Variantga ham beramiz, to'g'rimi? Boshidan qancha aka? Boshidan 1000 dollar. Boshidan 1000 dollar bering, shu variantga shu next bir topib ketasizlar. Qolganini o'zingiz qila olasiz, qo'ymay to'lab borasiz. Variantga nechaga berasiz aka buni? 7-8 oyga ekan. Telefon nomerini ayting. Shuni mumkin kimda tushunmasi mumkin. 99-712-13-17 shu nomerga bog'lanasizlar. Spark so'raganlarga Sarasadan 2011 yil birinchi pozitsiya Spark avtomobili. Xo'p. Sparkdan video bo'lsin degan obunachilarimiz talablarga binoan albatta. Xo'p, propanda ekan, bez kondisioner. Aka, motor qanday? Motor yaxshi. Kraska qanday aka bunda? Qaysi eshikda? Kraska chap tomonda eshikda bor. Balonlar 8 diskada. Mana shu tarafda kraskasi bor. Vapom aka bu. Ochiq ekan. Prosta ekan-a. Xo'p, chiqol qilingan, polik qilinmagan leloni rezinka tashab qo'yibdi. Ya'ni polik rezinka tashab qo'yibdi, hali chiqol bo'lmagan. Probeg qancha katta? Qancha? 227 000 km yurgan Spark avtomobili. Teva qismlariga narsalar qo'yilgan. Nima deyadi ismi esda chiqib qoldi. Xo'p, mana ega. 228 000 km yurgan Spark avtomobili. Propan tabletka ham katta. Propan tabletka qo'yilgan ekan. Aka, bahosi nechi bilan endi buni? 48 million so'm aytilish bahosi. 45 dan pastiga bitadimi yo'qmi? Bitadi albatta. 40 dan oshish kerak. 40 dan pastga bo'lmaydi lekin. 40 dan oshsa sotilayotgan ekan akamiz. Telefon nomerini ayting. 91lik 589 94 90 mı? 94 90 shu nomerga bog'lanasizlar. Aka, variant bormi yo'qmi? Ha. Variant yo'q, naf bilsa gaplashamiz. Volga so'raganlarga uydan sotiladi. Volga 24 10. Xo'p, yili 1979. Xo'p, holati yaxshi va esa to'rtala baloni ham Cobalt balonlar qo'yilgan, Cobalt kalpaklari qo'yilgan. Xo'p, Nexia'ni bak oylari qo'yilgan. Eng qizig'i metan gazda. Va salon ichini ko'rsataman sizlarga. Salon ichlari vash udar. Lekin va yana chiqonlar, poliklar qilingan albatta. Teva qismlari kojali chiqon qilingan. Bu signallarni qarang. Manitvollar bor. Metanda. Ichi juda a'lo darajada. Volga so'raganlarga. Xo'p, mana aka, orqa salon ichlari ko'rishingiz mumkin, bemalol uydan sotiladi. Oladiganlar bo'lsa bemalol telefon qilib bog'lanasizlar, kelishtirib beradi albatta. Orqa bagajdan ochaylik. Mana dokument shu yerdan bo'ladi. Mana bu yon qismlari ko'rishingiz mumkin, orqada 100 taning metan qo'yilgan, temir metan. Aka, ko'rishingiz mumkin, zapaskalari ham bor. Xo'p, bu volgan bahosi necha pul ekan deb o'ylashingiz mumkin. 20 million so'm aytilish bahosi, albatta kami bor, kelishtirib beramiz. Volganing holati juda a'lo darajada, motor, karobkalar hamma joyi zo'r. Yangi karobka qo'yilgan. Xo'p, metan gazda ekan, to'rtala baloni ham normalni. Chiqonlar, poliklar qilingan. 20 million so'm deganda 20 million so'm sotmaydi, albatta kami bor, kelishtirib beradi. Bir kalit mashin. Adres Surxondaryo viloyati Sarasada. Oladiganlar bo'lsa gaplashasizlar. Telefon nomeri necha? 97lik 786 56 02 shu nomerga bog'lanasizlar, kelishtirib beradi albatta. Spark so'raganlarga 2012 yil birinchi pozitsiya Spark avtomobili. Spark so'raganlarga va albatta variantlari bor. Boshidan qancha bersangiz, hozir so'rab o'taman, qolganini variantga ham akamiz qilib beradi. 2012 yil birinchi pozitsiya Spark avtomobili. Aka, motor qanday edi buni? Yangi motor. Motorlar zo'r, ochilmagan. Yangi motorda. Yangi motorda, shu ochilmagan yangi motor deymizda. Xo'p, balonlari ham yaxshi ekan. Probeg qancha ekan buni? Probeg 2 10 000. Prosta ekan, chiqol qilingan, polik qilinmagan, rezinka tashilgan. Mashina ichi yuvilmagani uchun sal asot turibdi, to'rtchasi degan umiddaman. Qancha yurgan edi probegida? 110 000.
Parabek 110 bin kilometre yürüyor. Ha, 40 milyon diyor. Bakasın hakemiz 40 milyon baha koyardı. Metan mı ne kadar yok olsa? Benzin. Benzindeyken 40 milyon baha koyardı. Albatta kamı var. Hakem variant kaç tane indi? Variant farkı yok. Boşuna kaç veriş kere? Boşuna 20 milyon versek. Boşuna 20 milyon versek koganın variantı kam kıl veri uğramız. Spark soragalarga. Telefon numar 90 içili. 97 lik. 536. 536. 20 536 552 552 2107 21 07 07 shu nomerga bog'lanasizlar 97 lik a 97 lik sport so'raganlarga bog'lanasizlar variantga ham qilib beradi boshidan 20 million bersangiz qolgani variantga 3 oyga 4 oyga 6 oyga 1 yilga variantga bor a bo'ldi aka nomer bir qaytadan aytoringlar 93 lik 794 5236 shu nomerlarga bog'lanasizlar variantga qilib beradi boshidan 20 million Spark so'raganlarga 2012-yil birinchi poyezdda Spark avtomobili metan gazlovka qilingan Pioneer kolonkalar, magnitofonlar qo'yilgan ekan. 2012-yil Spark avtomobili birinchi poyezdda. Aka kraska qanday? Kraska bitta kapot, orqa kirillovda kraskasi bor, xolos. Boshqa joyi o'ziniki radnoy kraska de ekan. Xo'p, 2012 ning nomeri bilan ko'rishingiz mumkin. Chiqol bo'li qilingan ekan. Aka probeg qancha? Probegi deyman. Probeg 180 000 km yurgan 65 ta metan gaz sinovga qilingan. Xo'p. Spark so'raganlarga Sparkni ruxsat berganlarni videoga olib sizlarga taqdim etaman. Xo'p, mana ki orqa qismlari ko'rishingiz mumkin. Metan gaz 65 ta sinovga qilingan albatta. Aka bahosi nechi pul buni? 43 million so'm oxiringi sotilish narxi ekan, gaplashamiz. Telefon nomerini ayting katta. 99 lik 424 18 82 shu nomerga bog'lanasizlar. Aka variant bormi yo'qmi? Variant bormi yo'qmi? Variant yo'q, naqd pulsa gaplashamiz. A 5 10 million aytmasa yangi yilgacha kutamiz. Va yana Matiz so'raganlarga. Xo'p, mana aka Matizni bugun Matizdan video qilayapman sizlarga bir ikkita qo'ldan kelgancha. 2008-yil Matiz avtomobili motori xo'p 3 tali ekan, 5 tik 4 tali, yoqilg'isi propanda ham konditsioner ham bor ekan aka. Ishlaydimi? Motor qanday? O motor zo'r. Kraska qanday ekan bunga? Kraskasi yo'q, toza ekan, motorlar yaxshi. To'rtala balon ham yangi ekan-a? To'rtala balon ham yangi. 115 ga 70-13 lik balonlardan qo'yilgan. Xo'p, salon ichlari chiqol polik qilinmagan. Polikda rezinka tashab qo'yibdi ekanmiz. Probegi 89 000 aka. Probegi qancha? 89 ko'rsatyapti. Yurgani 89 000 aka. Xo'p. Matiz so'raganlarga kimgadir Matiz kerakdir, kimgadir Nexa kerakdir. Qo'ldan kelgancha video golslarga taqdim etaman. Xo'p, mana bu pettochalari bor. Nima deb tirnalgan ekan? Aka nechi pul bu? 37 million so'm akamiz baho qo'yapti. Xo'p. Tirnalgan ekan-a? 37 million so'm baho qo'yapti. Savdosi nechi bo'ldi aka buni? Bo'lganmi yo'qmi savdosi? 32,5 dan 10 ta sotamiz dastur. Telefon nomer 91 lik 573 79 79 97 97 shu nomerlarga bog'lanasizlar 32,5 dan 10 ta sotishyaptida ekan. Variant bormi yo'qmi? Variant yo'q, naqd pulsa gaplashamiz. Matiz so'raganlarga 2007-yil Matiz avtomobili Matiz so'ragan obnachamiz bor albatta. Xo'p, 5 konditsioner. Benzinda ekan aka. Motor qanday? Motorlar zo'r, benzinda ekan. Xo'p, qayerdagi aka bu Matiz? O'zimizdan ekan, Denodan ekan. Xo'p, balonlar sal charchibdi. Xo'p, salon ichlari chiqol qilingan, polik qilinmagan, rezinka polik tashab qo'yibdi ekanmiz. Xo'p, 210 000 km yurgan. Mana shu joyda bitta reklama. Azonatamiz, videomiz yoqsa kengroq, ko'proq like bosib tarqatingizlar kuch birlikda. Xo'p, mana aka chiqollari. Aka kraska qanday bunga? Kraska bu tarafta yeşiltaydı, parolda kraska var. Hop. Aka nechi pul baho qoyapsiz? Mana bu tarafta pettochasi bor ekan, tirnalganiki. 32 million deyapsiz aka. 32 million so'm baho qo'yilyapti. Savdo nechi bo'ldi? Hali savdosi bo'lgan yo'q. Bugun chorshanba kuni uncha xaridorlar kam bozorda. Shuning uchun videosini internetga chiqaramiz. Olayotganlar bo'lsa, gaplashasizlar. 32 million so'm baho qo'yapti akamiz, kelishtirib berasiz. 30 dan pastga bitadimi yo'qmi? Kelishtiramiz a. Telefon nomerini ayting. 91 lik. 573. 79. 97. Shu nomerga bog'lanasizlar, 30 dan pastga bo'lsa gaplashamiz. Matiz so'raganlarga 2006-yil Matiz avtomobili
Bu ham Sarasadan ekan. Bugun chorshanba kuni Sarasadan juda ko'p mashina kirar ekan. Xo'p, 3 ta motor, 5 konsoner ham bor ekan. Benzinda ekan, Delcor akkumulyatorlar qo'yilgan. Xo'p, aka, motor qanday? Motor yaxshi. Motor zo'r, kraska qanday? Kraska ish o'rta manada bor. Hozir ko'rsataylik. Kraska mana shu tarafda bor, ha? Qolgan joyda yo'q. Kraskasi mana shu tarafda bor ekan. Qolgan joyda yo'q. 4 ta balon yangi sakriskada ekan. Xo'p, Sarasadan akamiz. Xo'p, chiqol qilingan, poli qilinmagan, polida rezinkasi bor, ko'rinyapti. Xo'p, 1200 km yurgan. O'ynalar kinobga albatta. Orqasi ruchkada ekan. Metan eshtali. Metan. Parapandipan, metanipan. Zo'r benzinda ekan, qaramayman, men adashtiryapman, bo'lmay mashinaniki bilan. Xo'p, tanalgan joylari bor ekan, benzinda yurgan. Matiz avtomobili, mana bera salt ekkan ekan, bu uncha ne strashni. Xo'p, aka nech bildi bu? 38 million so'm baho qo'yilyapti, kami bor. Aka 30 dan balandiga sotamiz-a uni. Pastiga bo'lmaydimi? 33,5 bermayapti. 33,5 ga bermaganidan akamiz ko'ngillari 35 bo'lsa sotishni atada ekan. Real nolatgan bo'lsa albatta kelishtirib beramiz. Telefon nomerini ayting. 90lik 523 19 29 29 shu nomerga bog'lanasizlar. Variant bormi yo'qmi? Variant yo'q, naqd bo'lsa gaplashamiz. Matiz 5 so'raganlarga sariq rangda. Xo'p, aka sariq kraska bo'lganmi bu? Sariq kraska bo'lgan ekan. Xo'p, Matiz 4 talik 5 tikka, konsoneri yo'q ekan, metan gazda ekan. Aka, motor qanday? Motor qilib chiqqan. Bu faralarni ustiga yopishtirganmiz, quyosh shunday bo'lgan. Quyosh shunday bo'lib qolgan. Xo'p, aka, motorlar qilingan. Oldi balon yangi ekan-a? Xo'p, Matiz 5 qayerdik aka bu? Sarasadan ekan, Matiz 5 so'raganlarga. Xo'p, chiqol poliklar hammasi qilingan ekan-a, katta? Xo'p, probeg 210 ming. 210 ming, 2 kurik yurgan ekan. Sarasadan qayerdan, katta? Yangi turmushdan ekan, Sarasadan deyarli sentrda taraflardan. Yaqin joylarda. Aka, nech bildingiz buni? Matizingizda 3 ta balon yaxshi ekan-a, bittasi zapaskami deymi? Sal eskiroq. 3 ta balon yangiroq ekan, bittasi eskiroq ekan. Nech bildingiz aka buni? Matiz 5 ta. 35 deyapman, kelishamiz. 35 millionsini baho qo'yasiz, kelishamiz. 30 dan pastga bitmaydimi aka? Kelishsa bo'ladi aka. Kelishamiz. Telefon nomerini ayting. 97lik. 97lik. 739. 739. 0292. 0292. Shu nomerlarga bog'lanasizlar, kelishtirib ham beramiz. Variantlar bormi yo'qmi aka? Yo'q, variant iloji yo'q. Variant yo'q, iloji bo'lsa naqd pulga sotishni atada ekanmiz. Bo'ldi aka. Damas so'raganlarga. Aka, Damas yil necha? 2020 yil. Qayerdik aka bu Damas? Denov hazir bog'dan aka, 2020 yil Damas. Radney balonda turibdi. 155ga 12lik balon. O'zini radney balonlari. Xo'p, chiqol qilingan, polig ham qilingan ekan aka. Ha, 1.5 million polig chiqol. Chiqol poligda 1.5 million so'm akamiz rasod qilgan. Xo'p, qancha yurgan? 7380 aka? 7380 km yurgan. Deyarli hech qancha yurmagan. Yangi Damas. Kerak bo'lsa gaplashasizlar. Xo'p, yoqib qo'yganmi? Metan qo'ymagansiz? Yo'q, metan ham qo'yibsiz-ku. Metan qanchaga qo'ydingiz aka 65 talik? 3200 ga akamiz 65 talik metan ham qo'ygan ekan. Metan euro qo'yilgan. Xo'p. Chiqol qilib 1.5 millionga 3200 ga metan qo'yibdi. Endi 4 ta balon qo'ysangiz yumshoqgina bo'ldi ekan-a. Nech bil aka endi buni? 80 million so'm baho qo'yapti. Tayyor. Damas. Damas so'raganlarga shunday olib minasiz, faqat 4 ta balonni yumshoq balonga, shirokka balonga almashtirish kerak. 80 million so'm baho qo'ydingiz. Savdo bo'ldimi yo'qmi aka? 76 bo'lgan. Savdosi 76 million so'm bo'libdi. 76 milliondan oshsa sotish niyatida ekan akamiz. Aka, endi 76 million 500 bo'ladimi, 76 77 million bo'ladimi? Gaplashaveramiz, ha? Nomerni ayting. 99. 99lik? 867. 867. 3085. 3085 nomerlarga bog'lanasizlar, 76 milliondan oshsa shu Damas sotish niyatida ekan. Lekin metan qo'yilgan, chiqol poli qilingan, faqat 4 ta balon almashtirasizlar, miniverasiz. Almashtirmay shunday minsiz ham bo'ladi. Bu balon qattiq balon. Aka, variant bormi yo'qmi? Yo'q, variant. Variant yo'q, naqd pulga gaplashamiz. Barterga bo'ladi. Qanaqa mashinaga barter? Lacetti yo'q, Cobalt barter. Lacetti Cobalt bo'lsa barter qilamiz. Damas so'raganlarga, aka, yili necha bu Damasni? 20. 2020 yil Damas so'raganlarga yangi Damas. Kraskalar radnoy aka? Radnoy. Balon almashgan ekan-a? 4 ta balon yumshoq balondan yangi Altair balonlardan qo'yilgan. Xo'p, 2020 Damas olaman deganlar bo'lsa, chiqol polik qilinmagan, polikda polik qilingan ekan aka. Polik qilingan ekan, chiqol qilinmagan ekan, uzr.
Qancha yurgan aka? 2.5 mingmi? 2.5 ming kilometr, ya'ni bez probeg hech qancha yurmagan. Bor yo'g'i 2.5 ming kilometr yurgan Damas avtomobili 2020, mana shu yerda nomeri ham bor, ko'rinyaptimi o'zi? Xo'p. Bitta chiqoli qilinmagan, poli qo'yilgan. Yoqilg'isi nima aka? Metan ham qo'ydingizmi? Poli chiqoli qilibdi akamiz. 4 ta balon qo'yibdi, bitta metan ham qo'yibdi 65 talik. Endi nechi bilyapsiz aka buni endi? 82 million so'm baho qo'yapti endi shu ishlarni qilgan ekan. Savdosi nechi bo'l aka? 77 bo'ldi. 82 million so'm baho qo'yilgan, 77 million so'm savdo bo'libdi ekan. Aka 77 dan oshdi sotamiz nasib. Nomerda ayting. 99lik. 377. 80-22. 80-22 shu nomerga bog'lanamiz. Varianti bormi yo'q aka, ozroq pul yetmasa. 5-10 million yetmasa. 5-10 million yetmasa bir oy kutamiz. Bog'lanasizlar. Yetdimi ikkimi? 07 so'raganlarga 2002 yil 07 avtomobili. Qayerdik aka bu? Qumqo'rg'on Qora Turba. Qumqo'rg'on Qora Turbadan kelibdi akamiz. Shahardan keldingizmi? Motor qanaqa aka? Motor 03 motor. Motor 03 motor, usulini korobkalarchi? Korobka 5 talik. Korobka 5 talik. Metan gazda ekan ha? Metan gaz. Baloni ham yangi. 75 talik temir metan. Bu yerda ishrobi bor ekan, qisilgan ekan da. Ozroq ekan. Kuzatuv ozroqchi bor. Xo'p, salomatchilar aka. 07 so'raganlarga Qumqo'rg'ondan, Dekondan hali uncha yuvilmagan ekan. Anaqa salomatchilari. Aka, Qumqo'rg'ondan haydab keldingizmi? Ha, Qumqo'rg'ondan haydab. Kraskasi qanday bo'lgan, ha? Kraska rodnoy. Kraska rodnoy. 100 talik metan, ha? Yo'q, 75 talik. Zapaska ham bor. 80 talik bo'lish kerak metanda. 80 talik. Nechi bilyapsiz buni endi? 27 deyapmiz, kam. 27 million so'm baho qo'yaptilar, kami bor. Savdo bo'ldimi, yo'qmi? Savdo 22 bo'lgan. 22 dan oshsa sotamiz, yo'qmi, sotmaymizmi? Ha, shu 22 dan ancha oshsa sotamiz. 22 dan ancha oshsa sotish niyatida ekan. Nomerda ayting. 99lik 422 84 62 shu nomerga bog'lanasizlar, 22 dan oshsa sotish niyatida. 06 so'raganlarga aka, 06 ning yili nechi aka? Yili nechi? 1997 yil ekan 06. Motor qanday demak? Yangi qilib, motorlar qilingan, yangi qilib qo'yibdi. Bu yerda даже troslar ham yangi qilib tayyor ekanmiz. Metan qo'yilgan. Motorlar nima aka? 03mi, 06mi? Motor 011 usulinli motor. 011 usulinli. Nexa sidnalar qo'yilgan mana. Hozir ichlariga Nexa sidnalar qo'yilgan, hozir ko'rsatsa. Balon yangi, to'rtalasi ham. Chiqol polilar qilingan, Nexa sidnalar qo'yilgan. Bu mashina qayerdan? Bu mashina Denoda, o'zimizning nomimizda. Bu mashina Denodan ekan, amakimiz o'zlari nomida ekan. Metan nechtali? Metan 75 talik. Metan 75 talik. Orqasi ochiladimi u? Mana Skoch ekan. Nechi bilyapsiz amak buni? 17 million deyapti. 17 million so'm baho qo'yapti amakimiz. Albatta kelishtiramiz. Nechi bilib sotamiz endi? 15 million beramiz. 15 million so'm beramiz, ha? Telefon nomerini ayting. 90lik 522 19 60. Nomerga bog'lanasizlar, gaplashasizlar. Mana aka. 06 so'raganlarga. Xo'p, 06 dan ham video qilaylik. Dekon bo'lib mashinalardan. Aka, yili nechi? Yili 81 aka. 1981 yil ekan 06. Xo'p, metanda ekan. Motor nimada aka buni? 06 o'zimi, 03mi yo? O'ziniki ekan. Motor qanday aka? Zad mo'stor qanday? Normal aka, hammasi joyida. Kraska bo'lgan qizil rangda. Xo'p, balonlari ham hozir chanchabdi lekin. Qayerdagi aka bu mashina? Chiqol polilar qilingan. Xo'p, buning samolyotlari. Yoqilg'isi metan nechtalik aka? Temirmi, skochmi? Temir aka. Temir ekan. Orqa salon qismlari. 06 so'raganlarga akamiz 06 ni olib kelibdi, sotaman deb. Bugun 80 talik metan gaz salonga qilingan. Xo'p, zapaskasi ham bor. Bagajlar mana shunday holatda. Aka, nechi bilyapsiz men 06 ni? Bu aka 16 deyapti. 16 millionsin baho qo'yilyapsiz. Nechi sotamiz aka endi buni? 13 millionga beramizmi yo'qmi? 13 millionga beramiz yo'qmi? Ko'ngil 14 bo'lsa kerak-ku. 14lar bo'lsa gaplashamiz. Telefon nomerini ayting katta. Nomeringiz bormi? Yo'q, bironta nomerda aytingda qanday bog'lansiz siz bilan? Endi masalan, Olatka odam bo'lsa. 99lik 718 5684. Shu nomerga bog'lanasizlar. 16 million so'm akamiz baho qo'yapti. 14 bo'ladimi? Gaplashasizlar, kelishtirib beradi. Okay. 06 ni holati yaxshi, yuradigan yaxshi mashina.
Şimdi kraskası bulgan albatta. 011 so'raganlarga yili 1977 ekan. Kraska bulgan ekan aka. Kraska bulgan. Motor qanday edi amaki? 03. Motor 03, yoqilg'isi propanda, korobkalarchi 03 hammasi. Balonlar yaxshi ekan a? Balonlar yaxshi. Qayerdan boshlasam aka? 6 soydan ekan. Dehqondan 011 so'raganlarga anaki. Sidnalar yangi qo'yilgan. Chiqol sizdan yangi qo'yilgan, poli qilingan. Bu ichlari yaxshi ekan-a? Amakimiz 6 soydan kelibdilar, mashinani sotaman deb. Yop qo'ying. Metami nima doka orqa? Dakmi cherdan bo'lami? 70 ekan nomer. U 123 nomer. 123. Propanda ekan. Dakmitga gap yo'qdi. Nech pul deyapsiz amak buni endi? 15 deyapti. 15 million deyapsiz. Nech pul sotamiz? 13 millionlar bo'lsa shu 011 deb ketasizlar. To'rtala balon, yaxshi motorlar zo'r. Telefon nomeringizni ayting. 99lik 542. 40 66. Shu nomerga balon olsa, Dehqondan ekan, 6 soydan amakimiz. 13 millionlar bo'lsa sotib yuborar ekan. Mahallasi. Anaqa.